qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev. Assalomu alaykum aziz qadrli do'stlar, hurmatli obunachilar. Qo'shbepir tumani, G'azovat qishlog'i ilgildi mahallamiz va Obod mahalla tushibdi. Xudo xolasa, shu tadbirkorlar ko'chamiz polni asfalt bo'ladi deb turtilar. Shu ko'cha yon bosdan polni chan taraf Obod mahalla bo'lar ekan. Xudo xolasa qo'limdan kelgancha ko'rsataman. Shu eshiklar hali fasadlar o'tirib, stejka bo'lib, yo'llar asfalt bo'lganini qarshi-qarshi ko'rsataman. Hali endi yo'llar asfalt bo'lib pasog'ani yo'q. Shu eshiklar oldini kirish o'rasida stejka tasida deb xabar gap turibdi qarshi. Shu daraxtlar keladi ekan. Qo'limdan kelgancha ko'rsatishga harakat etaman. Bugun oqshom zo'r zakoniy havo bo'ladi. Ko'chada hissiyoti bugun salqin bor. Sovuq bugun. Yuraverasizlar xudo xolasa G'azovat haqqidan zo'r videorolik ishlayotirmiz. Shuni planlashtirib turibmiz tez yunda. Alloh buyursa. Yuraverasizlar. Shodiyor Bozorboyev kanalini ko'ringlar. Xudo xolasa ko'rsataman Obod mahallaga esa yangiliklarni. Men shu ko'cha asfalt bo'ladi ekan. Bu yerni tutib like basamiz. Qancha ko'p ochiqlik bo'lsa, ommaviy axborot vositalari odamlarimizga haqiqiy muammolarni qancha ko'p yetkazsa, men rahbar sifatida ulardan minnatdor bo'laman. Shavkat Mirziyoyev.